Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve kadirdan braderler. Ozi olam şumul hadise vakiyelerden boşamaya kaldık. Bizni halkımızga bo'layotgan imtihonlar o'zi yetarli darajada bo'lib turibdi. Mana shu imtihonlarni ustiga yana orada boshqa narsalar, boshqa odamlarning fikrini chalg'itadigan masalalar aralashib turibdi. Shu narsalar to'g'risida telefonlarimiz tinmasdan hamma so'rab yotibdi. Hatto shu darajaga borishdiki, hozir o'sha o'zi asli afg'onistonlik kurd millatiga mansub o'zini YouTube kanalida Mulla Mahmud Hasan Ali Kalak ismi bilan ma'lum ekan, kurdiy kurdistoniy degan odam O'zbekistonga kelgan emish va hatto buni Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning o'g'illari Ismoiljon olib kelgan emish. Shu odamni topishga yordam beringlar, bizga kerak. Bemorimiz bor, undoq edi, mundoq edi, xullas. Shunaqa bir qancha gaplar gapirib yurishibdi birodarlar. Avvalo suhbatni boshida aytib qo'yay. Bu odam aferist odam. Bu odamni qilayotgan ishlari shar'iy ruqiyaga mutlaqo aloqasi yo'q. Qur'ondan o'qiyman, xolis Alloh uchun degan gaplari insonni aldamaslik kerak. Xolis Alloh uchun deb odamlarning e'tiqodini buzishga hech kimning haqqi yo'q. Bu odamni boshqa mamlakatlarda bir necha joylarda quvilgan, jinoiy javobgarlikka tortilgan, Madina Munavvaradan haydalgan, boshqa joylarda ham bu odamga nisbatan yaxshi munosabatda bo'linmagan o'zbek xalqi, musulmon xalqini ichiga kirib din islomiy ya'ni hissiyotdan foydalanib odamlarni bemorligini, dardini munosabati bilan o'zini aferistlik ishini amalga oshirib yuribdi. Qiroatlari ham joyida emas odamni. Bu odamni qilayotgan ishlari shariatga muvofiq emas. Tibbiy ma'noda kasal bo'lgan odamni bitta dam solib tiriltirib olish shariatning buyrug'i emas. Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zlari payg'ambar bo'la turib, Nabi muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam Jibril alayhi salatu va salom bilan aloqa bog'lab turib, Allohning eng suyukli payg'ambari bo'la turib, Uraniyin qabilasi kelib, qorni og'riganligi, yuzi sarg'ayganligi, jigari ishkanligidan shikoyat qilganda, borib, o sadaqa tuyalarini oldiga borib davolaninglar deganlar. Tibbiy yo'nalishga buyurganlar. Bu bilan biz dam solishlikka qarshi emasmiz. Ruqiya dam solish bor, mavjud, uni hech kim inkor qilmaydi. Dam solish masalasi bor. Lekin birodarlar, faqatgina dam solish bilangina islom ummati davolanishlikka buyurilmagan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam likulli da'in dawa deganlar. Har bir kasallikni davosi bor. Unga ya'ni izlanglar, davolaninglar, tabiblarni, dorilarni izlab harakat qilinglar deganlar. Islom ummati payg'ambar alayhi salatu vasallamning davolaninglar degan buyruqlariga labbay deyaroq yer yuzida insonlarni lol qoldiradigan darajada tibbiy sohaning mutaxassislarini yetishtirdi. Ibn Sinolar qayerdan chiqdi? Roziylar qayerdan chiqdi? Ibn Rushdlar qayerdan chiqdi? Islom ummatining ta'limotidan chiqdi. Nima uchun kasal odamni, bemor odamni faqat bitta dam solsa tuzalib ketishligidan umidvor bo'lib yashashga buyurmadi payg'ambar alayhissalom? Nimaga? O'rni kelgan paytda ha, dam solganlari bor. O'rni kelgan paytda dam solgan odamlarni tasdiqlaganlari bor. Lekin bu hozir bizga, bizni yurtimizga mehmon bo'lib turgan odamning qiliq qiyofati bilan islomda davolanishlik yo'q birodarlar. Bunga o'xshagan jinni ko'rdim, jin bilan gaplashdim, og'zingda jin bor, jindagi jin yahudi degan gaplar hammasi
Afilistlik birodarlar. Kim şularını atrofida yürgen bo'lsa, ko'zingizni ochinglar, e'tiqodingizni ehtiyot qilinglar. Bitta odamning suf-kufiga e'tiqodingizni sindirib qo'ymanglar. Uzoqroq yuringlar. Bu odamni xolisman, xolisman degan gapiga aldanmanglar. O'zi bizning boshimizda bo'layotgan tashvish muammolar yetadi. Buni ham yana muammo qilib olmaylik. O'rni kelgani uchun, vaqtimiz bo'lganligi uchun bundan ogohlantirib qo'yyapmiz. Odamlar ko'p so'raganligi uchun navbatdan tashqari bu masalani oydinlatib aytib qo'yay dedim. Birodarlar, shar'iy ruqiyya haqida Hazrat rahmatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning tip va dam degan kitoblari bor. O'sha kitobdan foydalaninglar, o'qinglar, o'zingizga o'zingiz dam soling. Avvalo kasal bo'lsangiz, dam solishlik bu paralel ketadigan narsa. Musulmon odam. Doimiy ravishda sog'lom holda ham, bemor holda ham o'ziga dam solishligi kerak. Har kuni ertalab duo bilan turamiz. Yotarkanmiz duo bilan yotamiz. Bundan hech kim hech qachon qaytarmaydiki. Lekin sizni oyog'ingizda kasal bo'lib qoldi, ko'zingizga bir illat yetdi, quloqingizga bir bemorlik ilashdi. Dam soldirgan emas, tabibga boring, lorga boring, quloqingizni ko'rib qo'ysin. Ko'z doktoriga uchrang. Boshqa bemorligingizga mutaxassislarga murojaat qiling. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Qur'onning shifo ekanligini zikr qilar ekan, faqat tibbiy ma'nodagi shifoni nazarda tutmagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا والله تعالى وننزل من القرآن بس قرآن دان نازل قلدك نمنا ما هو الشفاء شفاء لارن نازل قلدك ورحمة للمؤمنين شفاء برادر لار قرآن داگه شفاء O, om bo'lish kerak. Umumiy bo'lish kerak. Agar biz moddiy, jismoniy tomondagi shifonigina Qur'on aytayapti deydigan bo'lsak, unda umumiy bo'lish kerak. Kofirlarga ta'sir qilmasligi kerak. Chunki Qur'on siyoqiga ko'ra "Vala yazidu zolimina illa xosaro" degan, ya'ni al-kafiruna shu. Kofirlarga faqat va faqat ziyon ziyoda bo'ladi. Qur'on o'qisangiz, ularga ziyon ziyoda bo'ladi, tuzalmaydi aslida. Bu nima shifo bu? Bunda aniq ulamolar bil ittifoq aytadilarki, jumla umumiy kelgan bilan aslida qalbiy hidoyatga aloqador shifo bu. Ha, jismoniy shifo ham bor. Jismoniy shifo kofirlarga ham tegish kerak. Imom Buxoriydagi rivoyatda payg'ambar alayhi sallallohu va sallamning sahobalari kofir bir qavmni katta sini chayon chaqib olishligini va Fotiha surasini o'qib tuzatganlarini rivoyati kelgan. U kofir edi, Qur'on unga shifo bo'lmaslik kerak edi. Bu oyatda wala yazidul zolimina illa khasara oyatiga ko'ra Qur'onning shifo siyoqi unga ta'sir qilmasligi kerak edi. Nimaga ta'sir qildi desa, bu oyatdagi birodarlar mutlaqo hamma tomondan shifo degani emas. Jismoniy tomondan shifo tomoni bor-da, lekin oyatdagi siyoq iymonga aloqador. Qur'on qalblarning shifosi. Fotiha surasining bir nomi shifo o'zi. Fotiha har doim Fotihani o'qib yuring o'zingizga o'zingiz. Bunga o'xshagan odamlarni o'zi ichimizda yo'qota olmay turibmiz o'zi. Bizning ichimizda ham bunga o'xshagan mashinliklar ko'p. O'zlari alohida stavka qilib olib, bemor musulmonlarning musibatlaridan foydalanib ularni cho'ntaklarini quritayotganlar tiqilib yotibdi bizda. Maydonga chiqib turib, aktivlasha olmayapti. Nimaga? Ularga qarshi gapiryapmiz biz. Endi tashqaridan kelib qolsa, tashqaridan kelgan e'tiborliroq ko'rinadi odamlarning ko'ziga, odamlardagi psixologiya. Muqimining ajoyib bir gapi bor. Mulki Hindu marudin kelsam topardim e'tibor. Shul erur kim ey muqimi
aybım şul kim mukimi mardım u Farg'ona men degan. Mukimi. Agar Marvdan Hindistondan kelganimda edi, mana shu gaplarni gapirib. Odamlar meni e'tibor qilib qo'l ko'tar-ko'tar qilardi. Meni aybim Farg'onaliman degan. Farg'onalik bo'lganim uchun shu yerdagi odamlar gapimni qabul qilmayapti. Chetdan kelganimda qabul qilardi degan. Bir ajoyib bir o'xshatish qilgan. O'zi shu joyda bunga o'xshagan ruqiyya da'vosi bilan Qur'on o'qiyapman degan da'vo bilan musulmonlarni boshini aylantirayotganlar yetadi o'zi. Yetardi. Hozir tashqaridan bittasi kelsa, reklama qilishyapti. Birodarlar, ehtiyot bo'ling. Bular aferist odamlar. Pul olmayapti-ku desa ham ishonmang. Katta ehtimol bilan pul oladi bular. Ertaga Samarqand, indinga Buxoro deb yana reisni ham chizib qo'yibdi. Samarqandli birodarlarim, Buxoroli birodarlarim, yon atrof yaqin birodar iymonni tashvishini qilgan sof, sog'lom tavhid e'tiqodida bo'lgan birodarlarim. Ehtiyot bo'ling, bu aferist odam. Bu odamni tarixi mavjud. Arab o'lkalarida bu odamning aferist ekanligi qayta-qayta isbotlangan. Buni isbotini ko'rsatishgan sohir odamlarning ko'zini shamg'alat qilib yurgan odam. Qisqaroq shuni bildirib qo'ymoqchi edim. Biz ogohlantirdik, boshqa narsa qo'limizdan kelmaydi. Shuning uchun bizni to'g'ri qabul qilasizlar.